Ukrayna ve İsrail arasında diplomatik janjal çıkışı mümkün. Ukrayna'nın İsrail'deki elçisi Yevgeni Kornyuchik mamlakat siyosatını tanqid qilgandan keyin İsrail Tashqi ishlar vazirligiga chaqirildi. Bu haqida The Journalist Post xabar berdi. Aytilishicha Ukrayna elçisi 3-iyul kuni İsrail Tashqi ishlar vazirligiga borishi va strategik ishlar boshqarmasi boshlig'i Aliza Ben-Nun bilan uchrashishi kerak. Kornichukning vazirlikka chaqirtirilishi yaqinda Ukraina elchixonasi tomonidan Isroilning Rossiya paras pozitsiyasi tanqid qilinishi bilan bog'liq. Ukraina tomoni Isroil Moskva bilan hamkorlikni mustahkamlash yo'lini tanlaganini, buni ayrim munozaralar voqealar tasdiqlaganini bildirgan. Elchixonaning ta'kidlashicha bu voqealar joriy yilning 1-yarmida sodir bo'lgan va Isroilning Ukrainaga gumanitar yordam deyarli to'liq yo'qligi bilan bir vaqtga to'g'ri kelgan. Shuningdek, Isroil bosh vazirining rasmiy bayonotlari Tel-Avivning mudofaa yordamini ko'rsatishdagi harakatsizligini doim oqlab kelgani qayd etilgan. Shu bilan birga Isroil bir necha bor Eron shahidlariga qarshi kurashda Ukrainaga yordam berishga chaqirgan edi.